Adamlar üylerde voli yaptı degen gaplarını eşittik. Doktorlar bu COVID-19 ekanini bilishgan, lekin rasman e'lon bo'lmadi. Qanaqa ijtimoiy masofa, non uchun tilanchilik qilsak deydi odamlar. Yaman hukumatı 10 aprelda ilk COVID-19 holini tasdiqladi. Sana va shimoldagi Husiy isyonchilar 5 maygacha bironta holat haqida xabar qilishmadi. Sanadagi tibbiyot xodimlari esa virus bir necha hafta avval kelganini aytishadi. Biz bu COVID-19 ekanini bilgandik, lekin hukumat e'lon qilmadi. Holatlar tez sur'atlarda ko'paya boshladi. Ertasiga 17 ta, indiniga yana 22 holat aniqlandi. So'ng odamlar uylarda o'layotganini eshita boshladik. Sanadagi qurbonlar orasida Muhammad Al-Kuhlani ham bor. Pandemiyani kuzatayotgan BBC jamoasi u bilan sal avvalroq ko'rishgandi. Ehtiyot bo'lish, masofa saqlash haqida bizga ko'p bilim kerak. Muhammadning oilasi uning o'limiga nafas yo'li infeksiyasi sabab bo'ldi deydi. U COVID-19 ga tekshirilmagan, ammo uning alomatlari virusniki bilan bir xil bo'lgan. Muhammad vafoti ortidan otasi va amakivachchasi ham shu alomatlar bilan vafot etishdi. Ular ham tekshirilmagan. Doktorlar ko'p odamlarda tanlov virus va ochlik o'rtasida deyishadi. Nimalarni kuzatdingiz? Odamlar ahvoli qanday? Jarga quladik. Oilalar ovqat topolmayapti. Virus bilan qo'rqitmang, baribir ochlik bizni o'ldiryapti, doktor deyishadi. Qanaqa ijtimoiy masofa, non uchun tilanchilik qilsak, vaziyat yomon. Yaman shundoq ham eng yirik insoniy inqirozga aylangandi. 7 million odam, jumladan 2 million bola yetarli oziqlanmaydi. Bir niqob narxi 4 kishilik oilaning oylik daromadining yarmiga teng. COVID-19 qancha yamanlikni o'ldirgani noma'lum. Shifokorlar hamkasblari orasida o'limlarni hisoblashyapti. Shu kungacha 60 dan ortiq doktor vafot etdi. Xodimlarimizni sal bo'lsa-da himoya qilish uchun xayriya yig'amiz. Xalqaro mezonlarga yaqinlasha olmaymiz. Eng oddiy himoya bilan kifoyalanamiz. Yaman tibbiyot inshootlarining yarmini urush vayron qilgan. Ishlayotganlari esa COVID-19 hollari bosimi ostida qolyapti. Yamandagi koronavirusdan o'lish hollari milliondan oshiq bo'lishi mumkin deydi Britaniya hukumati.